Bo'lmasa norinkapaliklarga mana eslataman. Usta повар tog'amni uyini qilib berdik, mana tunuka pollarni, to'g'rimi? To'g'ri. Norinkapa bo'yicha siz xizmat ko'rsatasizmi? Endi bizniki qishloq atrofida, u yoqdan chiqib turamiz. Bu yoqdan chiqib turasiz. Xo'p, mana shu inson taniganlar kelib uyini bemalol ko'rib olsa bo'laveradi. Biz ishimizga qiziqqanlar bo'lsa, mana shu xonadonimizni mana полный tunuka pollarni чётко qilib bitkazib berganmiz. Xudo xohlasa, narxlari ham juda ham zo'r. Atigi 14,5 million atrofida tarnovlari bilan birgalikda, mana choksiz tarnovlar qo'yilgan xonadonimizga. Eski holatidan yangi holatiga, Xudo xohlasa, go'zal qilib olib kelganmiz mana. Xonadonimiz ko'cha chapga, ichkari chapga darvozaxonalari chiroyli qilib berildi. Hop, eslatib o'tamiz, 1 kvadrat tunukamizni 135-140 mingdan qilyapmiz. Hamma xarajat ichida. Ya'ni uyingizni holatiga qarab narx-navolarni gaplashamiz, akalar. Faqat ishlatilgan materialni kvadratiga, joyni kvadratiga hisobga olmaysizlar. Sababi joyda tekis holatdagi kvadratdan tunukani bukilishi, qayirilishi, ustma-ust qatilishini hisobiga ko'proq material ketadi. Sizlar ketgan materialning kvadratiga pul berasizlar.